Bugun sizlar bilan Emaux do'konida necha xil skimmer bor va ularni qanaqa basseynga qo'yish kerakligini ko'rib chiqamiz. Skimmerlarimizni ko'rinishi va ishlab chiqariladigan joyi har xil bo'lishi mumkin, lekin vazifasi bir xil bo'ladi. Birinchi skimmerimiz Emaux kompaniyasidan EM0010 modeli bo'lib, bu modelimiz kirishlari 50 talik va bu modelimizni 50 kubagacha bo'lgan basseynga qo'ysanglar bo'ladi. Ikkinchi skimmerimiz ham Emaux kompaniyasini EM0130 modeli. 0130 modelining kirishlari 63 va buni 90 kubagacha bo'lgan basseynlarga qo'ysanglar bo'ladi. Uchinchi skimmerimiz bo'lsa Astrapol kompaniyasidan 00249 modeli. 00249 modelimizni ham kirishi 63 talik va buni ham 90 kubagacha bo'lgan basseynlarga qo'ysanglar bo'ladi. To'rtinchi skimmerimiz bu Gemash kompaniyasidan S780 modeli. S780 modelimiz kirishlari 63 talik va buni ham 90 kubagacha bo'lgan basseynlarga qo'ysanglar bo'ladi. Beshinchi skimmerimiz. Bu skimmerimiz Astrapol kompaniyasidan 00251 modeli. 00251 modelining kirishlari 63 talik va buni 100 110 kubagacha bo'lgan basseynlarga qo'ysanglar bo'ladi. Oltinchi skimmer Emaux kompaniyasini EM0140 modeli. EM0140 modeli kirishlari 63 talik, buni ham 100 110 kubagacha bo'lgan basseynlarga qo'ysanglar bo'ladi. Yettinchi skimmerimiz Emaux kompaniyasining EM0180 modeli. EM0180 ning o'ziga xos ko'rinishi bor. Ya'ni suv kirish tomoni ingichkaroq. Bu modelimiz high-tech usulida qurilayotgan basseynlarimizga juda ham mos tushadi. Kirishlari 63 talik va buni 100 110 kubagacha bo'lgan basseynlarga qo'ysanglar bo'ladi. 8 skimmerimiz Gemash kompaniyasidan S530. S530 modelimiz kirishlari 63 talik va buni ham 100 110 kubagacha bo'lgan basseynlarga qo'ysanglar bo'ladi. S530 modelimiz o'ziga xos ko'rinish va o'zgacha rangda. Bu modelimiz ham high-tech usulda qurilayotgan basseynlarga juda ham zo'r tushadi. Ushbu ajoyib skimmerlarimizni qo'yganinglardan keyin basseyninglarda ko'rinishi xuddi shunaqa bo'ladi. Ko'rib chiqqan hamma skimmeringlar quyoshga chidamli ABS materialdan va ushbu mahsulotlarni barcha Emaux do'konidan topsanglar bo'ladi.